Karma mı ki canım? Ye, assalamu aleyküm baba. Gelin, gelin. Yaşki oldu izin. Yaşı mısın? Sağ olun, yaşı mı? Uzun yaşı mısın? Dinç misiniz? Kimin, kim? Hello baba. Hemen geçiyor yok ki. Kızlarım hani, çıkın baba. Gelin, gelin. Vay, ben uzun geleyim. Anı şırın kızım. Aşağı kızım var mı? Anı şırınlar. Bunsun o kaleli kalesin kızım. Yaşı mısın? Boşu mu olsun kızım. Sana baba. Yukarı götüreyim. Var mı? Uyuz, hem kırıp duruyla kalıp mı? Hazman size bir nasıl okur gibi kırama. Barıyla, barıyla. Ha, ha. Barakalla. Kan opa. İlahi amin, tenişliği hatırcamlıyor. Bu sen hanadan yedi ilahim. Kızla yeni rakıdan görgün. Yaş oğul fardan. Haydiken iskesin. Allah-u Ekber yaşımız opa. Poçam tuzumu lan. Ha, poçen yaşı. Uzinde ne mi yaptılar? Uzinde. Uzin yaşı mısın? Yaşı rahmet. Hiç yaşı kokşam yaptı da. Hatının kesel hanı deyken kuyuna. Hayındı bilez ki o şey keseli de. Kıda kalası yaşı bulup kalar opa. Yaşı bulup kalar, yaşı bulup kalar. Ben sana niçin martta ettim bana şu keselvan hatınından vazgeçkin dedim. Niçin martta tayinledim şunu ha? Opa. Bütün umur kesel vakı utasın. Hazırlaşı yapsız mı? Ayında torta kızım, torta şırın, mallarım bolsa kanaklı vazgeçemem. Oy, torta kızım, torta kızım. Menga qara şu bitti oğul tuğ bermadi şu hatının ha? Bu kız bala bir onu hasma ketada kaladı. Bop kalar opa. Şimdi bilesi ki o kızların kısmeti şu. Oy. Berip kalar kudayım. Kısmeti. Oy, ben sen geçiyor. Bir narsanı yaşla uqtırıp aytmoqchiman, qara. Mana shu topgan-tutgan davlating, uy-joying, magazinlaring, ana mashinalaring hammasi o'sha qizingni orqasidan ketadi qoladi. Kuyovlaringga o'tib ketadi. A senga bir merosxo'r kerak-ku, o'g'il farzand kerak-ku. Sen o'ylayapman-ku men, a? Uka? Mayli, opa, tinchlaning. Qo'ying, hammasi yaxshi bo'ladi. Kerak bo'lsa beradi, bo'lmasam mana shundoq chiroyli guldek farzandim bilan Şirin hatunum var. Hayatı devam ettiriyoruz opa. Ne mani devam ettirirsen? Bu mıydı? Bu mıydı? Bir yolu var. Ozi yakını ne mi degendin? Kanaka yolu. Ne mi dediğin? Yakında yapayım iştim ki. Kaş. Ettin ki. Bitti oğlum bu. Armanım yok dedin ki. Şimdi yapırken bulsam yapırkendir. Bana opa. Şimdi. Yapırken bulsam yapırkendir. Menge kara yolu var. Kanaka yolu opa. Hazırlaş yapsın mı? Uylanasın. Ha? Uylanasam? Uylanasam. Apa, koymayız da. Bana hazırlaş etkenim yok. Hiç hem hazırlaşmayayım anam için değil mi? Uylanasam tamam vasalım. Bir de çıraylı yaş kıstap koygama. Uçraşuge çıkasın. Apa, çıkanakka uçraşuge çıkmayayım. Ben ertegi hatunum kasalhanadan çıkadı. Bağrımızga, hanadanımızga kaytadı. Hayat devam etadı. Koyayım mı naka gaplarınızı? Kanaka hayat ha, kanaka hayat. Uşa hatun yiyince, uşa kasalhanada yok, talağının bir yeri var. Gereği yok. Estağfurullah, ona kadar demeyin opa, ona kadar demeyin. Koyayım uşa artıkça yapılanı. Kızlar yiyin için bana yaş kurma. Cüdeyim yaş kurma kızlar yiyin. Şartamaz kızlar yiyin, hatun yiyin yok at. Şun değil mi? Menge kare. Nam için yüreği yola, peşeyin bala sana. Keseyiz tergi uğrarken size opa. Ben sana bakliye buluşkinli kalkmıyım. Bana şu hayatım sizge nemesi yok muydu ha? Yok. Sizge buran halak beri yapmam mı opa? Halak beri etkeniyim, lakin bakliye buluşkinli kalkmıyım. Bakliyman opa, bakliyman. Bakliyemezsin. Koyayım şu geplerini. Oğul farzan kereye senge. Berse hudayım berer, bermese tavakkal, sabır kılaman opa. Yok, bas. Uylanasan tamam basalım. Uçraşuge çıkasan. Çıkmayınam kurginçi. Ben sen bakli buluşun okuyayım ben ki. Ki. Bitti oğluyum bulsun, miras koruyum bulsun diyeyim ben. Mahmut, senin çırağını yok oturduğun adam buluş gerek ki. Mayli, mayli. Hop, bir gel bula, hopa koyayım. Yıklamayın yanında koyayım. Hazır, o bunlar size iti olamaz. Kızım. O kızım. Ana. Ana. Keldik, Solomon. Ne qara?
Sal ertaroq olib kelib qo'ymadimmi seni? Yo'anchi yo' davolanishing kerakmi-da azgina? Nega unaqa deyapsiz, dadasi? Endi mazang yo'qligini aytaman-da. Soppa solman. Yaxshimisan? Yaxshiman, rahmat. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Yaxshi. Shirin qaynab qo'ymadimmi? Ha, yo'q. Ha, uchta opasi bor-u, qaynab qo'yarmidi opalari? Ha. Yaxshi yuribdi qizim. Yaxshi. O'zimam qarab turibman. Boringizga shukr. Seni ancha sog'indi. Men qara, boradigan joylarim bor edi. Sizlar bemalol o'tirib turinglar, xo'p? Xo'p. Kim so'rasa sal kechroq kelanglar dersan. Xo'p bo'ladi. Qo'shnimiz chiqish kerak edi. Yaxshi, boring. Bo'pti. Dadasi vaqtliroq qaytishga harakat qilasiz. Narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasan, ha? Xo'p bo'ladi. Yaxshi, boring. Xo'p, xo'p. Xo'p. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yashimiz. Rahmat. Uyga kim kelgan taqdirda ham shu o'zingizda ochilib, sochilib kutib olishga o'rganing. Mayli, bilaman, meni yomon ko'rasiz. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham sal odam kulib kutib olishga o'rganish kerak. Opajon, nega men sizni yomon ko'rar ekanman? Menga qarang, kelin posha, 4 ta qistiq deysizmi, 10 ta qistiqasizmi? Bu hovliga siz xo'jayinlikchilik qila olmaysiz. Bu meni ota hovlim. Opajon, mana shu hovlini buzib, o'z bilan olib keta qoling. Xo'jayinimning pullari 10 ta hovliga yetadi. Tili chiqib qoldimi sizni, a? Uzr, opajon. Hali ko'rasan, tarbiyasiz kelin. Choyingiz bormi? Ha, bor, bor. Sadoqat. Qizlaring yaxshi o'tirishdi-ku? Ha. Lobar ertaga bayramga tayyorgarlik ko'ryapti. Qolganlar unga yordam beryapti. Ha. Shirin esa uxlayapti. Uxlab qoldimi? Hmm. Ha, aytgancha hali bir narsa demoqchi bo'ding menga? Ha. Dadasi, men yana homilador ekanman. Yaxshi-ku. Ertaga shu doktorga borib ko'rinib kelsammikan deb turdim. Yaxshi bo'lardi. Mayli. Mabodo olib borib olib kelish kerak bo'lsa, o'zim olib borib kelaman-sen. Yo'q, rahmat dadasi. Ishingizdan qolmang. O'zim borib kelaman, xo'p? Mayli. Yaxshi niyat qilamiz. Ajab emas. Dadasi, Shirin ham olib borib kelaman, xo'p? Ha, bu ertalabdan doktorgami? Ha, doktorga. Ha, bo'pti. Faqat ehtiyot bo'lib borib kelinglar, xo'p? Xo'p. Yordam kerak emasmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Xayr dedim. Bormaydi. Xayr. Ya, assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Voy, mana qizim, va alaykum assalom, Shirin. Mana Shirin qizim. Ha, yo'l bo'lsin. Kasalxonaga borib kelmoqchi edik. Voy, o'zi kechagina kasalxonadan chiqdi shekilli. Birovga borib kelsammi dedim. Telefonim ichkarida qolib chekin. Opa, ichkariga kiring. Ha, xo'p, xo'p. Gaplashamiz. Xo'p. Menga qarang. Sog'lig'ingiz joyida o'zi? Sog'lig'im joyida, opa. Yana farzand kutyapmiz. Voy. Yo'q. Voy, rostami? Voy, voy toba, voy xudoga shukr. Voy, yaxshi bo'pti. Bo'lmasamga o'zim olib kela xolay, yuring. Shart emas, opa. Sizni ovora qilib qo'yamiz. Voy, ovorasi bormi? Mani yaqin tanish doktorim bor, Salim aka degan, yuringlar. Yuring. Rostami? Rosa xursand bo'lardim. Xabar. Dadang ketib qo'y, oyinim olib ketmaman doktorga.
Alo. Assalomu alaykum. Yaşımısınız? Sağlarız yaşımı. Salam akasız mı? Ha? Ha? Uciz mi? Yaşı, yaşı. Yaş yürüsün mü? Sağlarız yaşımı. Ben Arpaşa hama. Ha? Kelinin bargeni diyor dizge. Ha? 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 O sağlarız yaşımı ahır. Ha? Yaşı. İşle bilen çerçeğim yadıkken bu şeyle. Şimdi haligi bir mesele de gaplashmoqchiydim. Keldim borgan edi-yu. Shani keldimga emas, o'zim ketib qolsangiz bo'ladimi? Ha. Ha, ha, ha. O'g'ilmi, qizmi shuni bilmoqchiydim. A? Qiz? Hey, o'zi bilardim, bilardim. Qizdan boshqasi keramaydi, nuqul qiz tuqqani tuqqan. To'rttasini tug'dim, yana bittasini tug'ib beradi-da. Ha. Yo, xafamasman, xafamasman. Ha, ha. Rahmat, rahmat. Sağ bo'ling, xo'p, xo'p. Sağ bo'ling, xo'p, rahmat. Hali ko'rasan. Ukamni zaharlagan alvasti. Ukamga hali ona sug'magan qizni olib bermasam, Norpasha otimni boshqa qo'yaman. Alo. O'rtojon, qalaysan, yaxshimisan? Ha, xudoga shukr. Opasimi? Opasi g'irt anakondan o'zi. Shunaqa qattiq qo'l. Voy, ukamni xotini bilan yashatmayman. Bechora uka jonimni tamom qildi deb turib olgan. Bilaman, o'rto. Mana ham yerdan chiqqan qo'ziqorin emasman. Xo'p dedim, oldin u kez nomimga to'r xonali uyni o'tkazib bersinlar. Ana undan keyin rozi bo'laman. O'g'il farzandam tug'ib beraman dedim. Boplatmanmi? Opasi hozircha rozi. Lekin ukasini bilmadim. A, ukasini ham ko'ndirib yuboramiz. Meni bilasan-u. Uchrashmoqchi yaqinda. Bo'pti, o'rto, gaplashamiz. Kelarsan to'yimga. Xo'p. Nigor opam yaxshimi-la? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tirishibdimi? Yaxshi yurib. O'zan tashvishlar ko'p o'shan shu. Men xorob turibman. Bilasan, tashvishi ko'p opin. Bolalari ko'pganda tashvish ko'p bo'ladi. Opa, u bu narsa olib kelishsinmi? Yo'q, qorin to'qdi deb kelganman hammasi. Keliniz ovqat qilib qo'ygan. Bayg'o. Mani qizlarim, ashallarim, shekarlarim. Qani uyga bo'lmasa kirib turinglar, xo'p, menda deladi gapim bordi. Kelganingga yetki shirinni vaqtiroq qilasin, xo'p? Ha, bo'pti, bora qoling. Darsingni qilib turing, xo'p? Voy, asal qizlarim, shirinlar. Tinchlikmi, opa? Endi bilasan uka. Kecha kelin bola bilan doktorga borib keldik. Bilaman. Xotining homilador. Tekshirtirdim. Xo'sh. Qiz ekan. Yo'q. Endi gap shundoq. Xotiningni bitta uy olib berib olib chiqib qo'yasan, ajrashasan. To'g'rimi? Yana o'sha gapmi, opa? Menga qara, uka. Men seni katta opingman. Yo meni aytganimni qilasan, yoki men bu uyga qadam bosmayman. Boshqalar ham qadam bosmaydi. A, Jamilani nimasi yomon? Chiroyli bo'lsa, aqlli bo'lsa, aqli hushi joyida yana senga o'g'il tug'ib beradi. Merosxo'r tug'ib beradi. Xudo biladi uni, opa. Men bilaman, sog'lomim. Sen xotiningga o'xshagan kasal emas. Oy, ana. Pochchang keldi shekilli. Bo'pti, menga javob. Xo'p, mayli, opa. Yana keyin gaplashamiz, shundaymi? So'rab qo'ying pochchamlar.
Ukajon. Ya assalomu alaykum. Qalaysiz? Siz bo'lmasa? Tinchlikmi? Birdan chaqirib qoldingiz. Ha, tinchlik emas. Nima bo'ldi? Eshitmadingmi? Yo'q. Voy. Menga bo'lgan taklifni umuman eshitmadingmi? Juding yuring, qanaqa taklif? Xullas, xudo xolasa, opangni uzatasan. Ha, endi bu yuz yetgandan keyin uzatamiz-da. Qara. Bir odammi, to'rtta qizi bor ekan. Xo'sh. Merosxo'ri yo'q ekan. Xotini umuman o'g'il tug'mas ekan. Xo'sh. O'sha oiladan taklif bo'ldi. Ha? Bu gap biz bilan turmushi bor insonga erga tegyapman demoqchimisiz? Hozir hamma shunaqa qiladi-yu, aka. Bilmadim. Davomini eshitsang-chi. Xullas, opasi juda ham qattiq qo'l ekan. Ukamga merosxo'r kerak deb quloq miyamni yevordi. Rozi bo'lishimi o'ziga to'r xonali uyni so'radim. Qale, zo'r o'ylabmanmi? Zo'r. Keyinchi? Keyin u odamga merosxo'r tug'ib beraman. Merosxo'r tuqqunimcha bor budini sekin-sekin shilaveramiz, shilaveramiz. Xo'p. Unda menga ham nimadir bo'ladimi? Mashina, poshina degandek. Voy, poraxo'r ukamdan ey. Bo'ladi. Mashina ham bo'ladi, xudo xohlasa. Uy joyiku tayin qilib qo'ydim. To'rxonali uy. Qolgani ham sekin-sekin bo'laveradi. Bo'lishamiz. Nima deysiz? Yaxshi. Lekin opa, bitta narsani bilib qo'ying. Turmush qurgan insonlar baribir o'ziga yarasha aqlli bo'ladi. Shuning uchun bir narsani aytaman sizga. Bitta narsa hozir meni o'ylantirmoqda. Siz o'g'il tug'ib berishingiz bilib bo'lmaydi. O'g'ilmi, qizmi? Agar ertaga xudo ko'rsatmasin, qiz bo'lib qoladigan bo'lsa, bizni shuncha qilgan ishlarimiz hammasi barbod bo'ladi. Aka, shu yerda ham yosh bolaligingga borasan-da. Xudo ko'rsatmasin, oltiniga o'g'il bo'lsin, lekin bizda hamma farzandlar o'g'il bo'lgan. Naslimizda hammada o'g'il farzand bor. Bordi-yu qiz bo'ladigan bo'lsa, buni sir tutamiz. Keyin qochamiz qayergadir. Ya, men yomonlikni o'ylamaylik, opam bo'lmasa. Birinchi o'rinda yaxshilikni o'ylang. Birinchi o'rinda yaxshilikni o'ylaymiz. Siz aytganingizdan keyin meni ham xayolimga yaxshi fikrlar keldi. Demak, xo'sh. To'rxonali uy. Menga mashina. Senga mashina. Menga mashina, usiz bo'lmaydi. Keyin bari yurish-turishimga, kiyim kechaklarimga, har holda. Xo'p, ukajon, xo'p. Tin-tinigacha chalamiz. Tin-tinigacha. Qoqib olamiz. Qoqamiz. Oyog'ini osmondan qilib qoqasan. Salomat bo'ling. Rozimisan? Roziman. Bo'ldi. Ishni boshlayveramiz. Sadoqat. Menga ham qancha og'ir bo'lishini bilasan, lekin opa ona o'rnida deyishadi. Opam qarindosh urug'lar qo'yishmayapti. O'zing ham eshitib turibsan. O'g'ling yo'q, davomching yo'q. Ertaga butun seni yuzingni yorug' qiladigan zurriyot, merosxo'ring yo'q deb hammalari tana qilishyapti. Ketishingni xohlamayman, lekin faqat ko'ryapsan. Jamila yo'q demagan, mayli. Balkim o'g'il tug'ib bersa, birgalashib yana hayot davom etar. Bu degani sendan voz kechdim degani emas, Sadoqat. To'rtta chiroyli farzand ko'rdim. Hali hayotimiz yana davom etadi, lekin bilmam nima qilay. Butun umr armon bo'lib o'tmaslik uchun shu narsaga ko'ndim, xullas. Demak, ketishimni xohlayapsiz-da? Xohlasang, uy joy olib beraman. Seni tashlab qo'ymayman baribir. Farzandlarimiz nima bo'ladi? Xabar olib turaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men uchun baribir sen birinchi o'rindasan, bilasan-ku.
bollarimizga o'taman ku baribir. Bundan xavotir olmang. Bollarimizga o'tasiz. Albatta. Lekin ulardan voz kechyapsiz-a? Voz kechaman deganim yo'q-ku. Nima deyapsiz bo'lmasa? Ochiq oydin ketgan deyapsiz-u? Ha, yo'q. Birgalashib kundoshing bilan yashashga, ko'ndirishga seni iltimos qilyapman. Ko'nishingni xohlayapman. Bunaqa oilalar ko'p-ku. Balkim bu yoqda o'g'il tug'ilsa, sen ham chiroyli o'g'illar tug'ib berarsan. Hayotimiz davom etaveradi. Undan xavotir olmasizlarni tashab qo'ymayman. Otalik burchini, otalik farzini baribir ado etaman. O'zingizni qiynamang. Lekin qarindosh urug'larimdan ham, opamdan ham voz kecha olmayman, to'g'rimi? Bizdan voz kecha olasiz, to'g'rimi? Voz kechaman deganimda kechardim dedim, aytyapman-u senga. Men sizni tushundim. Qizlarim men bilan yashab turadi, xavotir olma. Yonimizda bo'ladi. Borib kelib yuraveradi. Faqat kichkinamiz Shirinni o'zing bilan olib ketsang bo'lgani, chunki unga ko'proq onaning mehri kerak bo'ladi. Qolgan qizlarimiz katta bo'lib qolishdi. O'zingni uying bordi keldi qilib yuraverasan. Vaqt ko'rsatadi, sadoqat. Faqat mendan xafa bo'lma. Men ham shunga majbur bo'ldim. Xijolat bo'lmang. Siz baxtli bo'lsangiz bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Men boshqa uyga ketishga roziman. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalom. Ha, rahmat. Jamila, haligi senga tayinlagan kiyimlarimni tayyorlab qo'ydingmi? Oy, boshim qursin. Anu xolini ishlari bilan bo'lib unutibman. Uzr. Aytgandim-ku senga. A nima, lobar yordam bermayaptimi? Yo'q. A yo, aniqrog'i yordam beryapti. Bugun kuni bilan dars qilyapti, shunga xalaqit qilmaydi u. Lobar? Labbay dedijon. Ne qara? Kun bo'yi dars bilan ovora bo'lib, uy ishlariga yordam bermaysanmi? Yordamlashayapman, hozir xonaga kirgandim. Dadasi, bo'ldi, urushmang. O'zim tayyorlab chiqaman, xo'p? Yuring, siz dars qiling. Hozir chiqaman. Qani yurchimam yaqqa. Menga qara. Adin yonida tiling burro bo'lib qoptimi? A? Senga gapiryapman, tiling chiqib qoldimi? Siz tulki ekansiz. Voy. Yo'q, e? Kuni bilan sizga qarashdim-ku. Bas qil, o'chir ovozingni. O'chirmayman. Voy. Seni tiling rostdan ham o'sib qopti. Menga qara. Nima bu yerda yashab o'sib qoldingmi shunchalik? Nonko'r bo'lib ketibsan-u. O, menga qara, noshukur. Sinilaring bilan mana shu yerda tiqilishib yashayapsanlar. G'ing deganim ham yo'q. Sardor akam hammadan ko'ra ko'proq senlarni o'ylaydilar. Hatto o'qitib keyin yerga bermoqchilasanlar. Nimaga nolaysan bunchalik? A? Sendan so'rayapman. Tiling uzun edi shekilli seni. Bizga hech narsa kerak emas. Yo'g'i? Bor chiqib ket bo'lmasam uydan.
Sardor kan yonda meni yer bilan bitta qilgandan ko'ra. Yo'q, chiqib ketmayman. Chiqmaysan hamda Sardor akam haydamaguncha. Bitta o'g'il tug'ib, keyin sanlardan qutulaman. O'tir, darsingni qil. Turqingni ko'rmay. Qachon qutulaman bu tirimizdan yeladan? Opa, bu kelishingizga yomg'irim yog'vordi ya. Qarang. Chunki yomg'irni men juda ham yaxshi ko'raman-da, shuning uchun. Yaxshilamangizmi? Ha, rahmat. Xo'sh. O'zing yaxshimisan? Ha, Nigora ham yaxshi. Kayfiyating chog'mi? Yaxshi, opa, yaxshi. Mhm, yaxshi. Men bir narsaga tushunmayapman, opa. Ha, nimaga tushunmaysan? Gaplashib olinglar, pastga. Ha, mayli. O'zi hech de farosat edi, qara gaplashib. Opa. Opa, men bir narsani tushunmayapman. Siz gapingizga kirib, mayli, mana xotinimni haydashga haydadim. Lekin farzandlarimni onasi bilan yashasin desam, unga ham ko'nmayapsiz. Ulardan xabar olib turaman dedim-ku sizga. Voy ukajon, muncha soddasan-a, soddalik qilma. Agar qizlaringning hammasi xotining bilan yashaydigan bo'lsa-chi, mol davlating yarmidan ko'proq ulaga o'tib ketadi. Men shuni o'ylayapman, xolos. Undan tashqari, bu yerda qancha gap bor? Mol davlatim bor bo'lsin, ha. Opa. Qizlaringni gaplashib qo'yganman, va'dasini olib qo'yganman. Bir ikki odamlarni guvohligida men dadam bilan yashayman degan. Mayli, vaqt ko'rsatar, ko'ramiz qani. Jamila oy o'g'il tug'ib berarmikinlar yo'qmi? Xursandsiz-u? Oziz quloqingizda. Tova qildim, tova. Endi nima qilay? Majbur qildingiz-ku. Nimani majbur qildim? Undirdingiz mana. Lekin onasi bilan yashashga qo'ying azgina sharoit yashayversin bolalarim. Xabar olib turaman dedim-ku. Voy, menga qara. Agar xohlasang, qizingni ham, kichkina qizingni ham olib keltiraman. Tushundingmi? Agarda mabodo xotining ko'nmaydigan bo'lsa, bermayman deydigan bo'lsa, bilasanmi? Ana olib bergan uyimni ham tortib olaman deb qo'rqitgin, tushundingmi? Mayli, bo'lmasa qizlaring 2-3 kun turib turishsin. Ana Jamila xonam homilador. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, ko'rasan. Bo'ptimi? Yaxshi deb bo'lsang. Aytganingiz kelsin, mayli, umid qilamiz. Yomg'irni yaxshi ko'raman-da. Ramazon. Yoshligim esimga tushib ketadi. Yomg'irda oygalang yurganlarim, ashul etib, institut atrofida. Aşılıda yetip, anlaşılıp olardı yomg'ir. Yağdı, mayda maydalab, mayda mayda buldu yüreğim. Vay bu, hey! Maşinala mağara abası. Ha, okey yine. Vay va. Zor ku? Kor, kor ya, şilap kor. Vay va. Yoqdi mı? Zor. Mora bo'lsin, mora bo'lsin. Rahmat, rahmat. Zor, zor. Ha? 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 Ha, o'zing mashina berasiz, mashina berasiz deb xoli jonimga qo'ymoding. Mana toy chog'ing. Rostmi? Hazlashganmidan biror marta? Yoqdimi? O'zim opajonim. Rahmat. Rahmat. Shutni bosib yurish xolardim-da. Yo'q. Endi keyingi planga o'tamiz. Albatta. Mashinali bo'ldik. Endi bilasizmi nima qilamiz? Nima qilamiz? Endi yana bitta ikkita do'konni ochamiz. Xo'p. Bittasini
mahallamızdagi markaz bor-ku. Ha. O'sha yerdan ochamiz. De. Kintsini. Kintsini ham bitta joydan o'ylab ko'ramiz. Eng muhimchi pochchani ishontira olishimiz kerak. Sizga pul ajratib turamiz deymiz, oyiga pul berib turaman deyman-da. Ha. Qarabsizki, do'konli bo'lib olamiz. Bo'ladimi? Bu ham zo'r fikr. Do'konni qaysi pulga olamiz degan savol bo'ladi. Bo'ladi albatta. Bu albatta nima qilamiz? O'zing bilasan-ku. Bankdan kredit olamiz. Pochchani nomiga. Pochchani nomiga olamiz. Pochchajon, endi men bitta joyda ishlamayman, oyligim yetmaydi, u bu deyman-da. Kreditni olib pochchani o'zlari sekin to'lab yuradigan bo'ladilar. Maladies, ukajon, borgan sari aqling oshib toshib ketyapti. Meni o'tib ketyapsan. Qoyil. Mashinami qadami qutlu keldi-da, opa. Voy voy voy. Eng muhimi, opa. Ha. Siz bildirib qo'ymang. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Sen ham pochchangi, voy pochchajon, siz ulgurmaysiz. Hamma ishni o'zim qilaman deb o'z bo'yningga olasan. Yugur-yugurini, xo'pmi? Ha. Agar pochchang aralashsa, xitlab qolishi mumkin. Tushundingmi? Vaqt ajratasan shunga ham. Tushundim. Tushundim. Bo'lmasam ketdik. Mashinamni olib borib qo'yaman. Oy, ketdik, ukajon. Ketdik. Yo, bismillah. Qani opa oling. Ana. Sizga gaplashib o'tdingmi? Menga qara. Ana katta mashinani boshqa bir haydovchi oldingmi haydab yuribdi? Ha? Ha, 3 kun bo'ldi yo opa, sotib yordim. Voy toba. Nimaga sotasan, ha? Yap yangi mashina yo. Keliniz o'zi ko'p ishlarimga aralashib yuribdi. O'shanga quloq solib sotib yorgandim. Avoy, xafa bo'lma, ish bilarmonlik qimg'otgandir. Hali tuqunim shozgina pul ishlab olaylik, yig'olaylik deyotgandir. O'shanga ishonib sotib yordim-da, opa. Ay, yaxshi bo'pti, nima bo'pti? Ukajon, ilohim, iloh, yaxshi pahlavonday o'g'illardan bersin senga. Aytgan ish kelsin, opa. Ey Jamila, yaxshi o'g'illardan bersin senga. Qani, oling, opa. Al, al o'zingga. Shirin, tur bolam, qo'shnam birontasini chaqirib chiq. Kech bo'ldi-ku? Yo'q, kech bo'lmadi. Bor, chop tez. Ay. Bo'la qol. Ay. O'zingiz ishlaysiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Bolalarim qiynamayaptimi seni? Ay yo'q, o'rganib ketganman u. Shifokorlar nima deyapti? O'zingizni ko'p urintirmang dedi. Keyin ko'proq vitaminli narsa yeb turishim kerak ekan. Ha, yaxshi yozib berdim vitamin. Ha, yozdi. Ha, yaxshi. O'zingni ehtiyot qilgin. Ha. Mayli. U nima bo'lsa, qizlarim seni xafa qilsa aytasan, xo'pmi? Ha, yo'q. Ular xafa qilishmaydi. Ular bilan zerikmayman, u bilasiz. Ha. Tilini tushunib olsa yordamchi bo'ladi, xos. Alo. Ha. Nima bo'ldi, Sadoqat? Yo'q. Shu paytda ya. Ha, bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. Mayli. Unda yo'q, doktor shart emas, o'zim seni olib borib qo'y. Ha, o'zim olib boraman shifoxonaga.
Ha, bo'pti, sen turib turgin. Qatiq to'lg'oq tutyapti deysanmi? Bo'pti, xo'p, xo'p. O'zim seni olib borarman, o'tirib turgin. Bo'pti, xo'p, xo'p. Tinchlaymi? Sadoqat telefon qildi. To'lg'oq tutibdi. Shunga shifoxonaga olib boray. Men ham boray birga. Yo'q, yo'q, sen o'zingga ehtiyot bo'lib bolalardan xabardor bo'lib o'tirarsan. Qutulib olsin, salomat. Mayli, mayli. Jin ursin. Shu kunga kelib tug'adim, kelib kelib. Hammishimi beliga tepadi bu xotin. Seni nima qilamiz endi? Ey, bo'l qara. Tushdingiz. Voy, voy, voy. Nima bo'ldi, tushdim? Ha, nima gap? İşler paçava. Nima bo'ldi? Xullas uyi sotamiz, tushundingmi? Uyi bo'shatib qo'ydim. Ichidagi nima bo'lsa hamma narsa ashqal dushqali bilan sotib olasan. Nimaga? Nima bo'ldi? Voy, pochchenaning xotinchasi bor-u, yalmog'iz o'g'il tug'ibdi. Palakat. Agar qornimdagi qizligini bilib qolsa, o'zi shundoqqina haydab yuboradi. Men sizga nima degandim, opa? Kerak emas shu narsa. Hali siz bilmaysiz, o'g'il tug'asizmi, qiz tug'asizmi, bilmaysiz deb aytgandim sizga. Axob foydalandikmi? Bo'ldi. Jahlimni chiqarmaga o'zi bo'larim bo'lib yotibdi. Anu do'konlarni ham sotamiz, tushundingmi? Nimaga sotamiz do'konlar? Puli kerak, qochamiz, ketamiz. A, nomimda-ku. Mashinachi. Bu ham nomimda. Tushunarli, bo'ldi. Bo'lmasa hamma pullarni yig'ishtiramiz-da ketamiz, tushundingmi? Bo'l, bo'l. Bo'pti, yuring. Ablaklar. Nima bo'ldi? Opa, opa. İkide kop katta adammiz. Shuncha yosh kelini ukalarni nayrangiga uchib o'tiribmiz u. Opa. Butun boshli mol-mulkimmi, davlatimmi? Mashinammi, do'konlarimmi? Ukasi nomiga o'tkazib, ukasi sotib olgan ekan. Qancha qancha kreditlar olib berganman. Ukam sizni hal tijoratingizga yordam beradi. Siz katta hali odam bo'lib ketasiz, boyib ketasiz deb rosa laqqilatgan ekan u bizani. Siz maqtagan kelinmi o'sha? Jamilami o'sha? Hozir ham mana beganaga sotib yuboribdi men olib bergan uyimni. Uyini ham sotibdimi? Uyini ham sotibdi. Oy, yaramas. Oy. Voy, mana umidlarimiz boshqacha edi, opa. Voy, toba. Men sizga ishongan edim. Voy, ey. Bilsangiz kerak u odamlarni degan edim. Mani tanishim degan edingiz. Yaqinlarim degan edingiz. Men ham qayoqdan bilibman? Ha, qayoqdan bilibman? Senga yaxshi bo'lsin dedim-da. Yaxshi bo'ldi, opa. Juda ham yaxshi bo'ldi. Mayli. Siz gapingiz ikkita qilmay, siz katta opamsiz deb sizga quloq soldim, opa. Mana ahvol. Endi opa. Siz ham xafa bo'lmang-ku. Uzr. Meni ham uyimga qadam bosmang, iltimos. Nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi.
Opacığım. Ben geçer. Bunun başını çırmayayım. Geçim gönlüm. Bolar iş buldu opa. Bu insan kadam basıştan aldın, hemen arsını aldığından aval oylap kuruş gerek. Ne çare? Bu yan bizge mektep buldu opa. Koyun, bir yağı kursan çilik ki. Yüreğin bir çırayla keliniz avukat kısın. Cihanlar izbilen bir mazakılıp oturayım. Yüreğin.